Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Dilshod aka, mashinalaringiz yuklanyapti. Xudo xohlasa, mana Stariyangiz gibrid replab, xudo xohlasa, chiroyli qilib yuklayapmiz. Ikkinchi mashinangiz mana Cerato. Bemalol aloqaga chiqsalaringiz bo'ladi. Mana shunaqa chiroyli mashinalardan qilib yuklab beramiz. Bu mashinamiz Dilshod akamiz, mijozimiz Dilshod akamizga bizdan ancha muncha mashina olib turadilar. Xudo xohlasa, chiroyli qilib yuklab beryapmiz mashinalarini. Bemalol aloqaga chiqasizlar, inshaalloh. Juda baland, 15 kishilik Cerato. Mana aka, inshaalloh, xudo xohlasa, mashinangizni yuklab jo'natamiz. Inshaalloh, eson omon kutib olasiz yaqin kunlarda, xudo xohlasa.